Yo'q, olib qo'ymaydi. Olib qo'ymaydi. Ina, palov. Ava, hech o'tiraversa. Nozir ekan ha. Dilshod, hali kilosini yozmadilar lekin, suvnaversan. Bo'ldi, bo'ldi. Kilosini biladigan odam chiqib mindirtdi buni hali. O'zim borib yozib kelaman. Yazgan senaki hisob olinmaydi. Aytildi. Boshqa nerdan kiraman? Giraver, aytildi. Lazır 35 kilo. Ha? 35 kilo bu lazır. Shu 35 kilo bo'lsa, sening uyingda bir gün to'y mut pishirib beradi. Bo'ldi, güzekte pişiradi, xudo xohlasa. O'zim Bo'ldi. hozir qilish degan davridan pishirib turibdi buni. Bo'ldi. 35 kilomi? Go'sht solindi ichine. Yo'q, sen birinchidan ayttiribman men. 35 kilo bürünç. Garantiyami? Garanti kaç istiyorsan bu davrana. Bo'ldi tamom. Bular Endi eshitdingizlarmi? Vaziyatni qilachilmadi. Agar 35 kilo bo'lmasa, shu yana 35 kilo buning pulini qo'shib berasan shunga. Bo'ldi, bir xalta bürünç ekkep beraman o'zim. Yo'q, xudo pulini xohlasa. ver birinchi to'la bundan. Bürünç bir yil ektik, bir 10 bin kilo şalı var uyda xudo xohlasa. Bo'ldi ana, Dilshod. Bürünçlere marzallah. Bo'pti ana. Bitti ishing. 35 kilo dedi. Hali kommentariyga yozmadilar, eng kilosi. Yo'q, hali yozmadilar kilosini. Yine bu şu 30'du bu. Aybek 30'dun tayyorlanaver. Bo'pti, tamam, 30 tam 30'un zararı yo'q. Ana. Bürünçler arzanlab qoldi hozir. Dilshod, shuni uyingda 35 kilo pişirsang, 70 kilo qapil olasan. Bo'ldi. Ikimiz boramiz soliq o'zi. Bo'ldi tamom. 30'du lekin bu. Bo'ldi ana, davom etaveradi endi. Ha, Ruslanbeknikinde 30'dun lekin. qo'ydamiz xudo xohlasa Ruslan Ha. jiyannikinde. 30'dun Aybek. Bo'ldi tamom. Ajoyib. Bo'ldi, bir seta yetmedi. Yine choyxonchik, kislota chayni pokirdatib yotdi. Yine. Kislota chayni qaynatsang bo'lmaymi? Pul bering qaynataman. Ha, ya oldim, 10 000. Yetmiyor. Yetmez ozgina kiyim bosasan. Yetadi. To'g'rimi? Ne? Aytaxir. Hamma narsaga yetirishim qiyin axir. Ben de uçurmayın da onu. Odamlar. Jahon sen ham tushiraymi? Ben uçurayım. Çay katlamak şakada. Молодец, yine to'yxona. Ajoyib bo'lib turibdi. Rasulbek! Yine Ruslannikine gelin keladi. Xudo xohlasa. Havo ham yaxshi yine bugun. Yine muzga ketib turibdi. Mansur! Yine. Qani aytib bir guling. Kima bo'lsa shuni Rasul aytdim bo'lmasa. Yana Yaxshi Ruslan baxtli bo'lsin. turibdi. Ha, Yaxshi baxtli bo'lsin. молодец. Iloyim, iloyim, iloyim. Iloyim, hammasi uylarga yetasin. Ana молодец. Yaxshi. Yine Bahram otamiz o'tiribdi yine. Ya quyosh ham chiqdi, xudo. Quyosh ham chiqdi yine. Oila bo'laversin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Молодец. Yurtimiz tinch bo'lsin, paroqat bo'lsin. Yine hamma obodonchilik, hammadan mashina, xudo xohlasa. Hamma xizmatda. Hamma xizmatda bolalar. Yine shukurlar yotir. Uzoqdan gatirib bir gap aytaman deb gatir. O'tgan elmiyachilar, elmiya bayramlaringiz bilan. Rahmat. Rahmat. O'ng bo'lsin to'ylar. Yoshlar baxtli bo'lsin, qo'sha qarasinlar anna. Bunlarimdan ko'paysin. Молодец. Ana. Rasulbek tuzib qo'ydi yine bu Yine. Bo'ldi, yo'q, bo'ldi, tamom.